Kirib kelgan Ramazon oyida muborak bo'lsin, muslimalarim. Ramazonda zo'r zo'r retseptlar joylashimni xohlasanglar, videoga bitta layk. Tovaga o'simlik yog'i quyib, piyoz, ketidan tovuq go'shti, ta'bga ko'ra tuz, murch sepib, chiroyli qilib qovurib olamiz. Ustidan mayda to'g'ralgan shampinyonni solib, suv tortilguncha qovuramiz. Julienni mazasi unga qo'shilgan сливка ga bog'liq. Yugurib "Сырный лавка" do'koniga bordim. "Сырный лавка" do'koniga ortiqcha izohga hojat yo'q, hammasi свежий. Yetgancha "Минская марка" сливка sini ishlatib ko'rganmisizlar? Ta'mi juda ham zo'r. Сырок lari shakarsiz, hattoki dieta paytida yesanglar ham bo'ladi. Сливка ni 20 foizlisi sous uchun, 33 foizlisi esa krem uchun juda ham zo'r bo'ladi. Сливка ni oldim-u, yetilib tayyor bo'lib pishgan massam ustiga quyib oldim. Julien massasi tayyor. 500 grammli tayyor xamirni olib, 8 bo'lakka bo'lasiz. Yoyasiz va o'rtasidan ikkiga bo'lasiz. Shunda 500 grammli xamirdan 16 dona julien somsa chiqadi. Julien uchun maxsus qolipinglar bo'lmasa, folgadan yasab olsanglar ham bo'ladi. Tuxum sarig'ini surib, ustiga kunjutni sepib, pishirish uchun pechga yuboramiz. Tayyor savatchalarimizga julien qiymasidan solamiz va ustiga eriydigan сыр ni joylab, pechga yuboramiz. Xohishga ko'ra bezak beramiz. Mazali somsa tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilishni unutmang.